birorta boş uy top. O şehirge joylaştırasan. Sen qayırdan kep qolding? Kim san ozu? Kimligimni bilsay, mingdan ming pushaymon qilasan, ammo kech bo'ladi. Kirsam, kiraveraman. Ammo bu joyda ishlashni xohlamayman. O'ldir. O'ldirasizmi? Inson qadri degan tushunchalar bor. Dunyo teshik kemaga o'xshab chayqalib turgan bir paytda bu kishini telefonlar o'choq. Yaratganni san'at asariga qoyil qolsang arziydi. Oyi, haliyam meni bir savol juda ham qiynaydi. Otam yurak xurujidan vafot etgan. Lekin biror marta ham nimadandir qattiq his qilganlarini hech ham ko'rmaganman. Josiba. Onasi. Yaxshimisan? Onasi. Onasi yaxshimisan? Josiba. Ha, yaxshiman. Hozir yuzimni yuvib bo'lay. Ha, bo'pti, chiqarsan. Xo'p. Dada. Hech kim sezib qolmasmikan? Endi nima qilaman? Hech kimdan shubhalanma. Iloji boricha buni sezdirma qizim. Chunki bu yerga har kuni har xil odam keladi. Agar hammadan shubhalanaversak, fosh qilib qo'yamiz. Lekin uni qachondir kimdir izlab keladi. Bu bilan nima demoqchisiz? Har narsaga tayyor turishimiz kerak demoqchiman, Farida. Sen ana bu yigitga ham sir boy berib qo'yma. Xo'pmi, qizim? Farida. Ana undan bir xabar olib kelaymikin? Kimdan? O'shandan da. O'lib netib qolmasin tag'in. Uy, xudoyim. Qachongacha davom etadi bu?
Yana ozroq sabr qilib turaylikcha. Balki oddiy odam bo'lib chiqar. Keyin vaziyatga qarab o'zi bilan bir bafurja gaplasharman. Savollarimga odamga o'xshab javob berar. Hammasini aytar axir. Ungacha kutasizmi? Kutaman. Boshqa choramiz yo'q. Bunda ham bir hikmat bordir axir onasi. Xo'sh. Kim o'zi? Balki nima bo'lganini aytib berarsiz. Buni foydasi bormi? Albatta. Uni topamiz. Axir bu ahvolda kim o'zi? U bilan institutni bitirgandan keyin tanishganmiz. Hayotim butunlay o'zgarib ketdi. Bilasmi, u boshqacha edi. Mehribon edi, o'zgacha edi. Uni juda sevib qoldim. Keyin ma'lum vaqt u bilan uchrashib yurdik. O'sha kuni atoy tamam bo'ldim deb o'yladim. Yuragim bir necha daqiqa urmay qoldi. U esa senga uylanaman deb va'da berdi. Men ahmoq unga ishondim. Bilasizmi? Keyin bu ish yana bir necha marotaba takrorlandi. Oradan vaqt o'tgach, homilador ekanligimni bilib qoldim. Unga tezroq sovchi jo'natgin deb aytdim. Jo'natdimi? Yo'q. O'zgarib qoldi. Menga munosabati kun sayin emas, soat sayin o'zgardi. Qo'ng'iroqlarimga ham javob bermay qo'ydi. Yalindim, foydasi bo'lmadi. Uyga qayta olmayman. Ota-onamni tiriklayin go'rga tiqaman-ku. Telefon qildim, telefoni o'chiq. Nomard. Keyin topdingizmi uni? Yo'q. Homilam bilinib qolgach, kvartirada ham ijaraga tura olmay qoldim. Keyin hech kim ijaraga olmay qo'ydi. Ko'chada qoldim. Juda ham qiynaldim. Yana telefon qilmadingizmi unga? Qildim, lekin telefoni o'chiq. Iflos. Ablah. Odamzod. Qana qilib bu darajada pastkashlikka borish mumkin-a? Birovni nomusini oyoq osti qilish uchun inson qanchalik tuban bo'lish kerak-a? Uni albatta topamiz. Yo'q, yo'q, Kamronaga kerak emas. Uni boshqa uchratish xohlamayman. Nega axir? Siz uni bilmaysiz, u juda ham yomon odam. Oxirgi marta uchrashganimda, agar yana bir marta yo'limdan chiqsang, seni ham, bolangni ham o'ldiraman degan. Qo'rqmang. Hech narsa qila olmaydi, xavotir olmang. Sizga ham bolangizga ham hech narsa qila olmaydi. Uni albatta topamiz. Iltimos, akajon, keragi yo'q. U juda ham yomon odam. Rahim shafqat nimaligini ham bilmaydi. Bolamga nimadir bo'lishini xohlamayman. Yaxshi. Xo'p. Surati bormi?
Şu mu? Şu. Sancar. Onun ismi Sancar mı? Ha. Farzantların var mı? Mesela kızın. Çınarlı. Çınarlı. Demek yok. Kızı Borotanın gözünden buna kağız yapacak ne miydi? Çünkü kızı Borotanın gururu buladı. Ben hiç kimin gururunu toptaganım yok. Hoş, kızım o'zini himoya qila olmaganda nima bo'lardi? Bir yosh qizning umri barbod bo'lardi. Dek qanaqa g'alchi odamsan o'zi? Qiz, qiz deysan. Men hech kimga tekkanim yo'q. Senlar qanaqa odamsanlar o'zi? Bunaqangi jirkanch ishlarga qanday qo'llaring boradi? Cevap bera olmaysan. Nega ki o'zing ham bilmaysan. Senga o'xshaganlar qilayotgan ishlari qanday oqibatlarga olib kelishini hatto o'ylab ham ko'rmaysanlar. Menga qara. Qisqasi. Meni nima qilmoqchisan? Hozircha bilmayman. Ammo jazoingni olasan. Meni qo'yib yubor. Bir odam chayonni tutib olib qafasga solibdi. Chayon esa yovvosh tortib qolibdi. Odamga mo'ltirab turaveribdi. Shunda uning rahmi kelib chayonni qo'yib yuboribdi. Keyin esa chayon uni chaqib o'ldiribdi. Seni bilaman. Sen chayonsan. Lekin men uni qo'yib yuborgan odamning o'rnida bo'lishni istamayman. Men bu odamdan juda ham qo'rqaman. Bolamga zarar yetkazishdan cho'chiyman. Unga ham xudoni boqqan balosi bordir. To'g'ri. Endi men bora qolay. Kamron aka, sizga ham ortiqcha tashvish bo'ldimi? Unday demang. Biror nima kerak bo'lsa, tortinmay aytavering. Xo'p. Katta rahmat. Oldingizdagi gunohim ko'p bilaman. Sizni qadrlay olmadim dadasi. Men sizga nisbatan juda katta adolatsizlik qildim. Vijdon azobi shunchalar meni qiynaydiki. Hatto yuzingizni ham silay olmayman. Meni kechiring deyman u, ammo
Ammo o'rningizda bo'lganimda men ham kechira olmasdim. Suratingizni biror marta ham bag'rimga bosa olmadim. Bu men uchun jazo. Qaniydi? Qaniydi vaqtni orqaga qaytara olsam? Qaniydi? Lanet. Rahmat, sağ bo'ling. Sağ bo'ling. Hıh!
İvona! Hazır oye. Oye doğru kayırda yok kucaydı. Dedesi, dedesi, korkmayın dedesi. Kızı sakin. Biz de korkmayın dedesi. Ne oldu? Oye doğruları yok. Dede. Dedeciğinizi. Kutarini. Kutariler. Kasalhaneye oparamız. Kirin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Marhamat. Farrux, marketing bo'limiga kadr kerakligini aytganda. Demak, siz sirojsiz. Shunday. Yaxshi. Qayerda o'qigansiz? Amerikada. Qayerlarda ishlagansiz? Yaqinda o'qishni tugatib qaytdim. AQShda ma'lum muddat yashadim. Endi maqtanyapti deyman-ku. Marketing borasida juda katta bilimga egaman. Ayni muddao, bizga aynan sizga o'xshagan bilimli kadrlar kerak. Hujjatlaringizni kadrlar bo'limiga topshiring. Ertadan ishga chiqishingiz mumkin. Ertadanmi? Muammo bormi? Yo'q, aslo. Unda sizni ertaga kutib qolamiz. Sizni kuzatib qo'yaman. Xo'p. Mayli. Mayli. Ko'rishguncha. Sog' bo'ling. Ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Xavotirolmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kim bo'lishi mumkin? Jasur akam hali ishda. Siroj. We'll be right back.
Sürpriz. Bu güller senge. Cesur aka. Rahmat. Xidlab ko'rmaysanmi? Xidi juda ham zo'r. Yaxshi ekan. Mayli, men bora qolay. Faqat guldastani berish uchun keldingizmi? Ha. Nima qildi? Kechqurun olib kelsangiz ham bo'lardi. Juda chiroyli gul ekan. Sabrim chidamadi. Tag'in boshqalar sotib olmasin deb tezroq ola qoldim. Keyin so'lib qolmasin deb shoshib olib kelaverdim. Rahmat. Seni mana shu birgina tabassuming uchun butun dunyodagi barcha gullarni bersam ham kam. Nima uchun yaxshi ko'rasiz? Shunday ayolni sevmay bo'ladimi? Shunaqa. Mayli. Yaxshi o'tiringlar. Nima bo'ldi? Nima? Qachongacha qidirmoqchisan? Qiyinmi shunchalik, ha? Agar topmasalaring, aytib qo'yay, hammangni ko'maman. Tiriklayin ko'maman, tushundingmi? Siz... Nima gap? Yaxshilar. Xayriyat. Sizga kattakon rahmat. Rahmatga hojat yo'q. Axir burchimni bajardim-ku. Qachon javob berisharkan? Bilmadim. Hali aytishmadi. Oyim oldilardilar. Juda yaxshi. U bu narsa kerak emasmi? Yo'q, rahmat. Hamma narsa bor. Unda meni bir ikkita ishlarim bor edi. Shularni bajarib qaytib kelaman, bo'ladimi? Xo'p. Rahmat. Sizga raqamimni berdim. U bu narsa kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilarsiz. Yaxshi. Xo'p. Kechirasiz. Siroj. Men ismim Afsona, bilaman. Ha. Siz bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Men ham. Uzr, kechirasiz. Xayr, mayli. Qo'llaring hozircha erkin turaversin.
Ammo tez orada kaftlarimning abadiy asiriga aylanadi. Yo'q. Yo'q. Siroj nima qilyapsan? Bu mumkin emas. Ammo yuragingni aslo zeriktirib qo'yma. Jonim, yaxshimisan? Yaxshiman, o'zingizchi. Mazam yo'q. Nima bo'ldi? Yuragim sanchiyapti. Rostam, sizga necha marta aytaman, ko'p siqilmang deb. Oshiq qalbi siqilmasdan tura olmaydi. Uchrashaylik. Iltimos. Xo'p, hozir boraman. Xo'p. Faqat tezroq yetib kel. Kutaman. Assalomu alaykum. Oshiqlarni kuttirish yaxshimas. Bilmaysanmi? Siroj aka, ahvolingiz yaxshimi? Ha, yaxshiman. Tez kelmasang bo'lmaydi deganingizga xavotir oldim. Meni shunchalik yaxshi ko'rasanmi? Bilasiz-ku, Siroj aka. Bilaman. Bilganim uchun chaqirdim-da. Nima bo'ldi o'zi? Sog'indim. Shunga vahima qilib chaqirdingizmi? Nima? Bu arzirli sabab emasmi? Seni sog'inganimda qalbimda qanchalik do'g'il turishini bilmaysan-da. Agar bu sog'inchni vaqtida bosmasam, bu do'g'il butun dunyoni ostun-ustun qiladi. Xo'sh. Bu seningcha vahimali emasmi? Siroj aka. Jim. Sen meni eshit. Men seni shunchaki sevganim yo'q, jozibam. Bilsang, yonimda bo'lganingda bor dardimni unutaman. Butunlay. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Lekin... Lekinga o'rin yo'q. O'rtamizda samimiy ishq bo'lsa kifoya. Men juda ham baxtliman. Nega, bilasanmi? Nega? Chunki qalbimda senga bo'lgan ishq bor. Sevgi bor. Yashashimdan maqsad bor. Seni ko'rish, yashayotganingni bilish. Qaniydi hayot yo'llarimiz ham tutishganda. Buni o'ylama. Muhimi qalblarimiz tutash. Bizni hech kim ayira olmasligini ikkimiz ham yaxshi bilamiz. Mana shu tabassuming yoqadi-da menga. Yana bir jilmay. Juda ham go'zal tabassum. Bunday tabassum har kimga ham nasib qilavermaydi. Juda maqtab yubormang. Erkalanib ketmay yana. Erkalanaver. Butun umr seni erkaligingu inchiqliklaringni ko'tarishga tayyor edim. Yo'q. Nega endi edim? Tayyorman. Menga ishon. Toki hayot ekanman. Hech qachon aro yo'lda qolmaysan. Hech qachon dard chekmaysan. Hech qachon mehrga muhtoj bo'lmaysan. Thank you.
Bu yerde? Yana qo'l oyog'ingiz bog'liq. Og'zingizga skotch yopishtirilgan holda. Qiziq. Juda ham qiziq. Kimsan? Muxtor Aliyevichni aholiga qaranglar. Hayriyat. Vaqtida kelding. Vaqtida keldim. Siz meni qutqargani keldi deb ham o'ylayotgandirsiz balki. Albatta. Yo ahmoqsiz. Yo o'zingizni ahmoqlardek tutyapsiz. Yoningizga nega kelganimni juda yaxshi bilasiz-ku. Xo'sh. Kuningiz bitti. Qalandarovlar bilan o'ynashish qanaqa bo'lishini sizga ko'rsatib qo'yaman. O'zingni bos uka. Meni o'ldirishga namuncha oshiqmasang. Avval bilishing kerak bo'lgan haqiqatni bilib ol. Ha yo'q. Tirik qolish uchun menga ertak aytib bermoqchimisiz? Ertak emas uka. O'zing har kuni duch keladigan. Ammo tushunib yetmagan haqiqat. Buni qaraya. Nima ekan u? Xo'sh. Sen oilada kenja farzandsan. Ha. Odatga ko'ra otalar bor boyligini kenja farzandga qoldiradi. Ya'ni ukaga. Sen esa hamma narsadan mahrumsan. Endi akam bilan o'rtamizga nifoq solishga harakat qilyapsizmi? Bizni oilada bunaqa pastkashliklar bo'lmasligini bilmaysizmi? Menga qaruvga. Seni oilangda bu pastkashlik allaqachon boshlanib bo'lgan. Og'zingga qarab gapir. O'zingni bosga, o'zingni bos. Istasang, isbotlab beraman. O'tir bola. Mana sen. Oilani vakilisan. Ammo shu paytgacha mustaqil ravishda o'zing biron nimani hal qildingmi? Yo'q. Xo'sh, sen kimsan o'zi? Oilani oddiy bir vakilisan xolos. Hamma narsa akaning qo'lida. Sen esa uni qo'lida oddiy bir qo'g'irchoqsan xolos. Yo, noto'g'ri gapiryapmanmi? Shu paytgacha biron masala bo'yicha o'zing qaror chiqardingmi? Haddingizdan oshmang dedim. Meni istagancha haqoratlayver. Xo'sh, sen kimsan o'zi? Nahotki akasiga qarshi boradi deb o'ylasangiz. Sen ushlagan joyini kesadigan odamsan. Juda yaxshi. Yig'laganim yo'q, nimaga yig'lay? Joziba, meni sizlardan boshqa hech kimim yo'q. Yaratgan bizni aslo ayirmasin. Sizlarni yaxshi ko'raman. Qanaqasiga qutulasan? Bu muxtor deganlar endi tinch turmaydi. Nimadandir xavotirlanyapsiz? Menga ham ayting. Beozor mushuk niqobi ostida miyovlaydigan tulkilar ko'p qizim. Agar Qalandarovlar kemasi ikkiga bo'linsa, cho'kishi muqarrar, tushundingmi? Sevgan edim, sev
sevmediler. İşangen yedim, aldadılar, aldadılar. Kunglim bilen oynadılar, oynadılar. Afsanaga aylandı sevgim. İşq yo'lida kuyganimiz, baxt uyida yurganimiz, orzu umid qilganimiz. Afsona, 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 afsona. Hamma hammasi bo'ldi afsona.